San Marino Yevropadagi eng kichik davlatlardan biri. Alla Cucini korxonasi bu yerda oshxona mebellarini ishlab chiqaradi. Uning rahbari Lorenzo Arcangeli Yevropa ittifoqi bozoriga keng yo'l ochilishini intizorlik bilan kutmoqda. Ammo hozircha ittifoqdagi mijozlar bilan ishlash byurokratik to'siqlar bilan yuzlashish degani. Bisogna apurarlo. Qo'shimcha xarajatlari bor. Mijozlarimiz uchun esa bu to'siq. Shuning uchun bu biz uchun ham to'siq. Qog'ozbozlikni yevropalik mijozlarimizga tushuntirish oson emas, deydi tadbirkor. Europeo. Questo tipo di documento non è così facile. Mikrodavlat bizneslariga yaqin orada Yevropa ittifoqining yagona bozoriga yo'l ochilishi mumkin. Kelishuv yil oxirida kuchga kirishi kutiladi, ammo uning moliyaviy sanoati bitimdan o'rin olmadi. G'arb ommaviy axborot vositalari San Marinoning Rossiya bilan aloqalarini muntazam yoritib kelmoqda. Yevropa ittifoqi rasmiylarining aytishicha, San Marinoning muayyan moliyaviy standartlarga amal qilmasligi Rossiyaning noqonuniy pullari Yevropa ittifoqiga kirib borishiga olib kelishi mumkin. Ekonomist nashri San Marinoning Rossiya bilan munosabatlarini xavotirli darajada do'stona va g'ayrioddiy deb ta'rifladi. Nashrning yozishicha, San Marino Kreml bilan uzoq yillik aloqalarga ega bo'lgan Emmanuel Gotni o'z elchisi etib tayinlagan. Uning 2020-yilda Rossiya fuqaroligini olganini xas bo'shlashga harakat qilgan. Mamlakat rasmiylari maqoladagi gaplar yolg'on ekanini aytadi. Not only to be inaccurate, but to try to sell a story. Bu nafaqat noto'g'ri, balki bu yolg'onlarni tarqatish uchun ularga kim pul bergan? Chunki bu San Marino uchun yaxshi emas. Shubha uyg'otadi, deydi mamlakatning Britaniyadagi konsuli. Ekonomistda yozilishicha, fevralgacha Vladimir Lisin San Marinoning Moskvadagi faxriy konsuli bo'lgan. Forbes jurnali uni Rossiyaning 3-chi eng boy fuqarosi deb ataydi. Ekonomist jurnali o'z pozitsiyasida qolishini bildirdi. San Marino o'zining an'anaviy betaraflik siyosatidan chiqib, 2022-yil mart oyida BMTda Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishiga qarshi ovoz bergandi. Rossiyalik iqtisodchi va siyosatchi Dmitriy Potapenkoning aytishicha, o'shandan beri ikki davlat o'rtasidagi munosabatlar yomonlashgan. Поэтому изменения, ну вот. Munosabatlar keskinlashgan. Ular yanada keskinlashadimi yoki Rossiya Federatsiyasi sanksiyalarni chetlab o'tish uchun San Marinodan foydalanadimi? Bunday bo'ladi deb o'ylamayman, deydi Potapenko. Обхода санкций или взаимодействия? Я думаю, что нет. Ammo tahlilchilarga ko'ra, Yevropa ittifoqi mutasaddilari San Marinoni blokining moliyaviy sektoriga kirishiga urinishini sinchiklab o'rganib chiqishiga asoslar bor. The EU is raising the flag. Yevropa ittifoqi qizil kartochkani ko'rsatyaptimi? Demak, bu jiddiy. Tekshiruvda nimadir aniqlangan. Ehtimol San Marino uchun bunday bosim odatiy hol emasdir. Chunki dunyo hamjamiyati bunday masalalarda ularga u qadar e'tibor qilmaydi, deydi Vashingtondagi Brookings instituti vakili. San Marinoda Alla Cucini kabi bizneslar Yevropa ittifoqi bozoriga to'liq kirishni intiqlik bilan kutayotgan bir paytda Yevropadagi yana bir mitti davlat Monako Yevropa ittifoqi bilan bunday muzokaralarni to'xtatdi. Soha vakillari Monakoning moliyaviy faoliyatidan xavotir bildirgan edi.